Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Fizik olim O'zbekiston Fanlar Akademiyasining akademigi Temurbek Usmonov 79 yoshda vafot etdi. Bu haqida O'zA xabar berdi. Temurbek Usmonov 1942 yılda Toshkent shahrida tug'ilgan. 1967 yılı Moskva Davlat Universitetini tugatib, O'zbekiston Fanlar Akademiyasining yadro fizikasi institutida stajyor tadqiqotchi sifatida ish boshladi. 2017 yılda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining haqiqiy a'zosi etib saylandi. U o'zining qariyb 60 yillik ilmiy pedagogik va tashkilotchilik faoliyati davomida O'zbekiston Fanlar Akademiyasining yadro fizikasi institutida katta ilmiy xodim, elektronika hozirgi ion plazma va lazer fizikasi instituti laboratoriyasi müdürü, O'zbekiston Respublikasi Fan va Texnika qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi qoshidagi yirik ilmiy loyihalar bo'yicha ekspert kengashi raisi, Fanlar Akademiyasi ion plazma va lazer fizikasi instituti bosh ilmiy xodimi laboratoriya müdürü lavozimlarida mehnat qildi. Olim 400'dan ortiq ilmiy maqolalar, 4 monografiya, 16 ta patent muallifi bo'lib, 150'dan ziyod ilmiy maqolalari bilan xalqaro nufuzli jurnallarda chop etilgan. Marhumning yaqinlariga ta'ziya bildiramiz. Manba: Xabarov.